Assalomu alaykum, do'stlar. Bizda kilolik kiyimlar kelgan. Kilosi 190 ming so'mdan, donaga ham bor. Donaga, masalan, bular 35 ming so'm chiqyapti. Shortilari 45 ming so'm. Bular tepa past, mana. Qizlar uchun 85 ming so'm donaga bular. Kiloga ancha arzon chiqadi. Xo'p. Bular mana pasti bilan 85 ming so'm ekan. Kiloga 55 ming, 60 ming so'm chiqadi. Mana Xitoy futbolkalarimiz 35 ming so'm, 55 ming so'm mana shumi. Bularimiz bor mana. Yozgi yubka kiyimlar mana 40 ming so'm ekan. Donaga yozilgan bular. Kiloga ancha arzon. Mana bu 70 ming so'm ekan. Mana bu yubkachasi bilan birinchi sinf qizlarga 65 ming so'm. Bu 75 ming so'm. Bularimiz 85 ming so'm. Yana nimalar? Nima kerak bo'lsa. Bularimiz 120 ming so'm. Jinsi shortigi ham bor ichida. Mana. Kiloga bir 95 ming, 85 ming chiqadi shortilari. Mana bular 55 ming so'm. Ichida shortigi bilan. Xitoy narsalar hammasi. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 91 687 41 04. Xo'p, ish faoliyatimizni soat 10 dan 22:00 gacha. Manzilimiz Qo'qon shahar, Dang'ara tuman, Qizilmish qishlog'i. Оптом oluvchilar uchun доставка chiqarib beramiz.